Tanalarning ichki qismiga apparat, ya'ni pult o'rnatilgan. Rizvon 1996-yilda dunyoga kelganlar. Ularning ikkita juda ham go'zal farzandlari bor. Rizvon akamizga tug'ma DCP kasalligi tashxisi qo'yilgan. Bugungi kunga qadar esa akamiz ikkita 9,5 soatlik murakkab operatsiyani boshlaridan o'tkazdilar. Juda ham ko'plab insonlar nima sababdan Rizvon uchun pul yig'yapsizlar deb savol berishyapti. Bosh qismlarini ko'rishingiz mumkin. Bosh qismlariga apparat o'rnatilgan va ushbu apparat mana qismi tananing ushbu qismi bilan o'tib apparatga, ya'ni apparat pultiga ulangan. Mana shu qo'llarimizni harakat va mana shu oyoqlarimizni harakat qila olishimiz uchun Alloh bizga shu imkoniyatni bergan. Lekin Rizvon akamizda bu sinov. Inshaalloh Allohning izni bilan bu apparat orqali yana Rizvon akamiz oyoqqa turishlari mumkin. Azizlar, bu apparat har 3 oyda nazoratdan o'tkazib tekshiruvda bo'lib turishi kerak. Lekin Rizvon akamiz operatsiya bo'lganlarga 10 oydan oshdi. 10 oy ichida biron marta hali tekshiruvdan o'tmadi. Va hozir apparat mutlaq ishlamayapti. Biza nima sababdan pul yig'yapmiz? Aynan shu apparatni yana ishga tushirish, Rizvon akamizni yana oyoqqa turg'izish va yurg'izib yuborish uchun inshaalloh. Bizlarda hozir ko'rib turganingizdek 40 millionga yaqin pul mablag'larini yig'dik. Lekin bizlarga kerakli summaning 3 dan 1 yig'ildi xolos. Bugun har biringlarga iltimos qilib aytadigan birgina gapim bor. O'zim uchun ham emas, siz uchun ham emas, Rizvon uchun qo'l cho'zmoqchiman. Bular qo'llarini harakat qildira olmayaptilar. Bular nomlaridan man siz uchun qo'l cho'zaman. Iltimos, befarq bo'lmang. 5 ming so'mmi, 10 ming so'mmi qo'lingizdan kelganicha yordam qiling. Zakotingiz bormi, ehsoningiz bormi? Aloqaga chiqing. Onalarining telefon raqamlari, o'zlarini karta raqamlarini qo'yib olamiz. Faqat shoshiling. Bu ham bir g'animat. Shunchaki videoni yaqin do'stingizga yuborsangiz, siz tasha olmasangiz, o'sha inson tashlasa sizga ham yoziladi. Hech bo'lmasa история qo'yib bersangiz, hech bo'lmasa like bossangiz, shu video ko'tarilishi uchun duo qilib qo'ysangiz, like qo'shsangiz bo'ldi. Befarq bo'lmang. Mana shu holatning faqatgina Allohning o'ziga ayon va mana shu holatimda ham Allohimga shukur deyman va shu xolis Alloh uchun ehson qilayotgan yaqinlarimga Allohimdan jannat so'rayman inshaalloh. Faqat xolis Alloh uchun. Alhamdulillah. Alhamdulillah.